Mamajon Rahmonov. Akademik, san'atshunoslik doktori professor Mamajon Rahmonov 1914-yilda Qo'qonda tavallud topgan. 1930-yilda maktabni bitirgach, yosh Mamajon o'zi o'qigan maktabda o'qituvchilik qiladi. Harbiy xizmatni tugatgach, u Toshkentdagi san'at ishlari boshqarmasida ishlay boshlaydi. Urush boshlanganda Mamajonni front orti ishlarida qoldirishadi. Toshkentga evakuatsiya qilingan Moskva, Ukraina, Belarusiyadan kelgan teatr, badiiy jamoalar, yozuvchi va shoirlarni Toshkentda joylashtirish ishlarining barchasi unga yuklanadi. Shu yerda Mamajon Rahmonov katta olim va san'at darg'alari bilan yaqindan tanishadi. 1947-yilda Mamajon Rahmonov yangi ish boshlagan Muqimiy nomidagi o'zbek musiqali drama teatriga rahbar bo'lib tayinlanadi. Teatrda u madaniyatimizning yetuk namoyandalari bilan birgalikda tashkiliy va ijodiy jarayonga bosh bo'ladi. O'sha yillari teatrga shuhrat keltirgan Tohir va Zuhra, Farhod va Shirin, Alpomish, Nurxon, Oftobxon singari asarlarning sahna yuzini ko'rishida ustoz san'atkorlar bilan birga katta hissa qo'shdi. 1947-yilda u teatrda ishlab turib, Moskva konservatoriyasi qoshida o'zbek opera studiyasini tashkil etadi va 1949-yilda shu studiyaning rahbari bo'lib tayinlanadi. San'atning barcha turlari bo'yicha ilmiy nazariy manbalarni atroflicha o'rganadi. 1958-yildan to 1979-yillar oralig'ida u Navoiy nomidagi opera va balet teatrida direktor, teatr va rassomchilik san'ati institutida va Toshkent davlat konservatoriyasida rektor bo'lib ishlaydi. Mamajon Rahmonovning 1968-yilda yoqlagan doktorlik ilmiy ishi O'zbekiston teatrshunoslik ilmidagi birinchi yirik tadqiqot hisoblanadi. 1985-yildan u san'atshunoslik ilmiy tadqiqot institutida o'z faoliyatini davom ettiradi. Akademik Mamajon Rahmonov O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan fan arbobi, el yurt hurmati ordeni sohibi edi. Aslida san'at bu ruhiy bir narsa, odamlarga ruhiy kuch-quvvat beradigan narsa. Odamlarda to'g'rilikka, ezgulikka yetadigan san'at bo'lish kerak. Yunon teatrida, qadimiy teatrlarda ham doim shu inson haqida, inson yaxshilik haqida pesalar hamas. Odamlar, aktyorlar o'sha paytda ham faqat inson haqida gapirishgan. Ilgari paytda bizda maydon teatrlari bo'lgan, sayillar-ku, bunda ham odam ko'p bo'lgan. Lekin mana shu zamonaviy teatr yaratilgandan keyin shu teatrga qiziqish juda ko'payib ketdi. Yangi teatr yaratishgan, bu eski teatr emas bu. Yevropa teatr, rus teatri ham emas. Ruslar ham o'zi keyin olgan, o'zaga asosida anglizdan o'rganishgan, fransuzlardan. Lekin o'sha yunon teatri asosi. Lekin asarlar ham hammasi juda milliy edi. Ha, Tohir Zuhra, Leyla Majnun, ular hammasi yuragidan odamlar urib kirishardi. Shashmaxon, bu musiqa xonlarda eshigidan chiqqan musiqalar, saroydan chiqqan musiqalar degan bahona bilan taqiqlashdi ularni. O'sha paytda eng oson yo'l taqiqlash edi. Folklor butunlay taqiqlandi. Bizni shu darajaga yetishimizga bitta sabab mehnat. Tinimsiz mehnat. Tinimsiz yuqoriga qarab silish uchun harakat. Insonning vazifasi yaxshilik qilish, faqat yaxshilik qilish. Albatta, odamlarga bo'lgan ehsondan kelib chiqadi bu, hurmatdan. Nima eksa shuni olasan degan gap bor.